Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizor görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerini kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki gün tertipte bulunan haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Qanamsızlıqlar ekranımız olsun. Türkiye'deki tarihi saylam Erdoğan'ın zaferi bilen ahırlaştı. Türkiye miqyasida Cumhur Reislik ve parlament saylamada taşlanğan avazlar sanılıp boldu. Türkiye Avaz Radyosu xabarda bildirilishicha, Türkiye'de tünügün 24 iyun ötküzülgen saylam neticeleri Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhur Reislik saylamida Adalet ve Teraqqiyot Partisi bilen Milletçi Hareket Partisi teşkil kılgan Cumhur İttifaqının parlament saylamida g'alaba qilganligini ko'rsatib berdi. Bunun bilen Cumhur Reislik saylami üçün 8 iyul ötküzülüşü plan kılıngan ikinci basqıçlıq saylamga kerak kalmadı. Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da muxbirlarning ziyoratini qabul qildi. O o'ziga ve Cumhur İttifaqıga ovoz bergan saylovchilarga tashakkur aytish bilan birga mamlakat ichi va sirtida ovoz bergan barliq fuqarolarni tabrikladi. O xalqning erkin irodasi bilan ovoz tashlaganligini, ovoz tashlashning mo'l tajribaga ega yuqori saviyada amalga oshganligidan mamnunlik his qilganligini qayd qildi. O hech kimning saylam natijasiga ko'langa tushirmaslikni talab qildi va bu natijalarning 90%lik qatnashish nisbati bilan butkul dunyoga demokratiya ulgusi bo'lganligini ta'kidladi. Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan o'zini tabriklagan har qaysi davlat rahbarlari va xalqiga tashakkur etdi. Cumhur Reislik saylamida nomzodlarning erishgan ovoz nisbati tovandikicha. Muharram Ince %30%, Meral Akşener %7%, Recep Tayyip Erdoğan %52%, Salahettin Demirtaş %8%, Temel Karamollaoğlu 0,8%, Doğu Perinçek 0,2%. Parlament saylamida g'ayri rasmiy ovoz nisbati tövandikidek bo'ldi. Cumhur İttifaqı %53,5%, Adalet ve Teraqqiyot Partisi %42,4%, yani 293 parlament a'zosi. Milliyetçi Hareket Partisi %11,1%, yani 49 parlament a'zosi. Millet İttifaqı %34,1%, Cumhuriyet Halk Partisi %22,7%, yani 146 parlament a'zosi. İyi Partiya %10,1%, yani 45 parlament a'zosi. Saadet Partisi %1,3%, yani hech qanday parlament a'zosi majlisga kirolmaydi. Öz aldığı saylamga qatnashgan partiyalardan Xalqlarning Demokratiyasi partiyasi %11,4%, 67 parlament a'zosi. Boshqa partiyalar 0,7%. Yani hech qanday parlament a'zosini majlisga kirgizolmaydi. Bu qitimqi saylamda Turkiya ile emas, barliq mazlumlarmo g'alaba qildi. Yangi hukumat tuzumining tunji Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan bu qitimqi saylamda demokratiya bilan milliy irodaning utib chiqqanligini aytdi. Cumhur Reislik ve 27. navbatlik parlament a'zolari saylamidan keyin İstanbul'daki faaliyetlerini ahırlaştırıp paytaxt Anqaraga qaytib kelgan Recep Tayyip Erdoğan Adalet ve Teraqqiyot Partisining markaziy binosining balkonidan xalqqa xitob qildi. So'zini suyumlik millatim deb boshlagan Cumhur Reis Recep Tayyip Erdoğan xalqqa salom berdi. Anqara Asanboğa aerodromidan Adalet ve Teraqqiyot Partisining binosigacha Erdoğan'a hamroh bo'lgan anqaraliklarga rahmat aytgan Erdoğan mundaq dedi. Qo'l qo'shtirib Turkiyaning bo'ysunishini kutib turg'uvchilarga obdan savoq berdik. Ovoz berguvchilarga minnatdorligini bildirgan Erdoğan, burun qandoq qilgan bo'lsak, buningdan keyinmi millatimizga xizmat qilishni davomlashtiramiz. Atidan boshlabla millatimizga bergan va'damizni o'rindashga otlanib ketamiz. Yangi hokimiyat tuzumi ustidagi tayyorlik xizmatlarimizni asosan tugatib bo'lgan edik. Parlament ochilib, Cumhur Reislik qasamimizni berib bo'lguncha bu xizmatlarni qaytadan ko'zdan kechirib, to'liq tamomlab bo'lamiz. Qasam berish murosimidan keyinla ministerlar ve bürokratlarni bekitib, plan ve programmalarimizni ijro qilishga boshlaymiz. Türkiye'nin her daim g'alaba qilishi uchun kech kunduz ishlaymiz dedi. Türkiye'nin yana bir qitim butkul dunyoga demokratiya savoqi berganligini eskartib o'tgan Erdoğan so'zini davomlashtirib mundaq dedi. Milletimiz bu qitimmi jadalni emas, xizmatni tanladi. Bu qitimqi saylamda demokratiyamiz, xizmat siyosatimiz, milliy irodamiz, Türkiye, Türk milleti, rayonimizdagi barliq mazlumlar
hatto dunyodagi butkul mazlumlar g'alaba qildi. Bu qitimqi saylamda bölgünçi terrorluq tashkiloti bilan Fathullahchi terrorluq tashkilotiga og'ir zarba berilganligini aytgan Erdo'g'an so'zini mundaq oxirlashtirdi. Saylamdagi natijalar Suriya zaminlarini ozod qilish va davlatimizda mehmon bo'lib turayotgan qarindoshlarimizning bexatar holda yurt makonlariga qaytishlari uchun davomli xizmat ishlashimiz kerakligini ko'rsatib berish bilan birga Turkiyaning dunyoning qanday yerda bo'lishidan qat'iy nazar barliq mazlumlarni yo'lashni davomlashtirishning muhimligini ko'rsatib berdi. Bu munosabat bilan Turkiyada faoliyat qilayotgan Sharq Turkiston tashkilotlar birligi va Sharq Turkiston ulamolar birligi saylam natijasini tabriklab bayonot e'lon qildi. Sharq Turkiston ulamolar birligining bayonoti tovandikicha bo'ldi. Türkiye Cumhuriyeti'de 2018 yılı 6. ayının 24. günü ötküzülgen devlet reisi ve parlament azaları saylimi Reis Recep Tayyip Erdoğan Adalet ve Terakkiyat Partisi'nin galibi kılışı bilen tamamlandı. Türkiye halkı, hükümeti ve Türkiye Cumhuriyeti reisinin galibisini kızgın tebrikleyimiz. Bu galibe İslam dünyası ve Şarkı Türkistan Müslümanları için yaxşılıklar ve galibelerge vesile buluşunu Allah'tan tileyimiz. Hürmet bilen Şarkı Türkistan Ölümalar Birliği. Külliyesini şahsıma, ittifakıma ve partime güvenen tüm kardeşlerime, milletime şükranlarımı sunuyorum. Cumhur İttifakı'nın bir diğer kanadı olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Bahçeli'ye ve MHP'nin tüm mensuplarına teşekkür ediyorum. Aynı şekilde merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun yadigarı Alperenlere teşekkür ediyorum. Hangi partiye oy vermiş olursa olsun sandığa giderek demokratik hakkını kullanan her vatandaşıma teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönem milletimizin karşısına tüm bu eksiklerimizi tamamlayarak çıkacağımızdan emin oluruz. AK Parti'yi milletimizle kurduk. Bugüne kadar milletimizle getirdik. Bugünden sonra da gözümüz ve kulağımız yine milletimizde olacaktır. Hemen yarından itibaren milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için koşturmaya başlıyoruz. Yeni yönetim sistemimizle ilgili hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamlamıştık. Televizyonlarda herhalde dinlediniz, takip ettiniz. Meclis toplanıp Cumhurbaşkanlığı yeminimizi yapana kadar bu çalışmaları tekrar gözden geçirecek ve kemale erdireceğiz. Ülkemizin uluslararası alandaki itibarını çok daha yükseklere çıkartacağız. Bayrağımız inşallah çok daha nazlı dalgalanacak. Bu sonuçlar aynı zamanda Suriye topraklarını özgürleştirmeye ve ülkemizdeki misafir kardeşlerimizin güvenli evlerine dönüş yollarını açmaya devam edeceğimizin ifadesidir. Bu sonuçlar aynı zamanda Türkiye'nin dünyanın neresinde olursa olsun tüm mazlumların ve mağdurların elinden tutmaya devam edeceğinin ifadesidir. Dünya Şarkı Türkistanlıklar Qeyrindaşlık uçuruşuş yığını kilerki ayda ötküzülüdü. 10. növetlik Dünya Şarkı Türkistanlıklar Qeyrindaşlık uçuruş yığında kurup çıkmakçı bolgan Şarkı Türkistan Milli Birlik Maslahat Kengişi tayyorlik xizmati qarab chiqildi. Her yılı yaz aylarında bir qitim ötküzülüp kelayotgan Dünya Şarkı Türkistanlıklar Qeyrindaşlık uçuruş yığını bu yıl 10. növetlikiga qadam qo'ydi. Yıllardan bu yan bu faaliyetini uyuşturup sahipxonlik qilib kelayotgan Şarkı Türkistan Ma'rif ve Hamkorlik Cemiyeti kengash yig'ini echib, bu yillik Qeyrindoshlar uchrashishining echilish vaqti va boshqa munosabatlik ahvollarni muzokara qilib chiqdi va bir qism qarorlarni oldi. 22 iyun Sharq Turkiston Ma'rif va Hamkorlik Jamiyatining markaziy yig'in zalida jamiyat rahbarlari, idoriy hay'at a'zolari, jamiyatning har qaysi sho'balari, tashviqot, tadqiqot va nashriyat bo'lim mas'ullarining qatnashishi bilan 10. navbatlik Dünya Sharq Turkistonliklar Milliy Birlik Maslahat Kengashining tayyorlik xizmatlari doirasida bir kengash yig'ini ochildi.
Yig'inda bu qitimqi dunyo Sharq Turkistonliklar qarindoshlik uchrashuv yig'iniga 16 davlatdan Sharq Turkiston tashkilot yetakchilari, diniy ulamolar, tadqiqotchilar, Aydın gazeti mas'ullari, xalq tashkilot vakillari va Sharq Turkiston xalqi ichidan chiqqan ilg'or fikrlik akademiklarning qatnashadiganligi bildirildi. Bu yillik Dünya Sharq Turkistonliklar qarindoshlik uchrashuv yig'ini 22-iyuldan 26-iyulgacha 4 kun davom qildigan bo'lib, yig'in mezgilida Sharq Turkiston Milliy birlik maslahat kengashi qurib chiqish qaror qilindi. Sharq Turkiston Milliy birlik maslahat kengashining Sharq Turkistondagi Xitoy zulmida ingrayotgan qarindoshlarimizning qiyinchiligi va chet elda yashayotgan qarindoshlarimiz duch kelgan qiyinchiliklar, qiyin sharoit ichida kurash qilayotgan tashkilotlarning kurash yo'lidagi turli masalalarni hal qilib, yangi bir yo'lning ichilishiga, xalqimizning qiyinchiliklardan qutulishi va ozodlik mujodilamizning muvaffaqiyatli bo'lishiga vosita bo'lishini umid qilamiz. Dünya Sharq Turkistonliklar qarindoshlik uchrashushining tunji navbatdagi 2009-yili chaqirilgan bo'lib, dunyoning har qaysi joylaridan kelgan Uyg'ur tashkilot vakillari, diniy olimlar, siyosiy faoliyatchilar, ziyolilar, tadqiqotchi va jurnalistlarning qatnashishi bilan 9 qitim muvaffaqiyatli o'tkazildi. Dam olishga chiqqan Xitoy askarlari hukumat binosiga bosib kirdi. 22-iyun China Ay to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, dam olishga chiqqan yuzlagan Xitoy askarlari Jiangsu o'lkasi Jinjiang shaharlik hukumat binosiga bosib kirgan. 6-oyning 19-kuni Jinjiang shaharlik hukumat binosi oldida turmush pulini o'stirib berishini talab qilgan askarlarni qamab qo'ygan. Hamda namoyish qilganlar ichidan biri noma'lum kishilar tomonidan urib zaxmlantirilgan. Urgan noma'lum kishi hukumat binosi ichiga kirib ketgan. Mazkur voqeaning sin ko'rinishi undidor to'plarga tez tarqalgan. Buni ko'rgan Xitoy o'lkalaridagi barliq dam olishga chiqqan askarlar darhol Jiangsu o'lkasi Jinjiang shaharlik hukumat binosi oldiga yig'ilib, keng ko'lamlik Xitoy kommunist hokimiyatiga qarshi norozilik namoyishi shakllangan. Bu qitimqi namoyishda yerlik fuqarolarmo askarlarga yordamlashib, qamab qo'yilgan askarlarga yemaklik, suv akirib bergan. Hamda yerlik xalq dam olishga chiqqan askarlar bilan birlikda soqchilarning to'sqinligiga qaramay olg'a shuarlarini to'g'lab, hukumat binosi oldidagi bexatarlik to'saqlarini o'rib, hukumat binosiga besib kirgan. Xabarda dam olishga chiqqan askarlarning kommunistik partiyaga qarshi elib borgan namoyishi Xitoyning boshqa o'lkalariga kengayganligi, qarshilik ko'rsatish namoyishi bugungacha davom qilganligi, Xitoy alohida soqchi qismini ishga solib, nurg'un dam olishga chiqqan askarlarni urganligi va tutganligi. Shundaqdimi qarshilik ko'rsatish namoyishini hozirgacha besiq tura olmaganligi bildirilgan. Bu vaqa oldingi qitimqi Xinanning Loxida yuz bergan dam olishga chiqqan askarlarning Xitoy kommunistlariga qarshi keng ko'lamda elib berilgan namoyishining davomi ekanligi bildirilmoqda. Gollandiyada Sharq Turkistondagi zulmni tunishtirish boshlandi. 23-iyun Gollandiyaning Dam maydonida Xitoyning Sharq Turkiston xalqi ustidan elib berayotgan zulmlar tunishtirilishga boshlandi. Gollandiyada yashayotgan Abdurahim G'ani har haftaning shanba va yakshanba kunlari Gollandiya poytaxti Amsterdamning Dam maydonida Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan inson qalbidan chiqqan zulmlari va irqiy qirg'inchilik aks ettirilgan rasmlar orqali Sharq Turkistonda bo'layotgan zulmlarni tunishtirishga boshlagan. Ko'rgazmaga qo'yilgan materiallar ichida Xitoy zulmini aks ettiradigan har xil rasmlar, Gollandiya axborotlarida Sharq Turkistondagi zulmlar tasvirlanib e'lon qilingan gazet jurnallarning tekstlari qo'yilgan. Abdurahim G'ani bu vaqtda to'xtalib, bu faoliyatni bundan keyinmi har haftaning shanba va yakshanba kunlari davom qilganligini, faoliyatning texmi unumli bo'lishi uchun dunyoning har qaysi joylaridagi qarindoshlarning Sharq Turkistondagi Xitoy zulmini aks ettiradigan rasmlar bilan ta'minlashini umid qilganligini bildirdi. Yana bir tarafdan Norvegiyadagi yoshlarmi Xitoyga qarshi aktiv faoliyatlarni jonlantirgan bo'lib, ular Xitoyning Itkushi ish bayramiga va Sharq Turkistondagi Xitoy zulmiga qarshi ikki faoliyatni birlashtirib, Norvegiya xalqining qizg'in olqishiga erishdi va ularning diqqatini Xitoydagi og'ir bostirishlarga qaratdi. Kichik qozoq bolaning nidosi yuraklarni azdi. İctimai uçur vositalarida bugun tarqatilgan silliq film g'ulg'ul qo'zg'adi. Silliq ko'rinishda 4-5 yoshlar atrofidagi bir kichik qozoq bola Xitoy tarafidan tutilib ketgan dadasining qutqizilishi uchun Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyevga nido qilgan bo'lib, uning chuchuk so'zlari bir tarafdan Xitoyning qanchalik razilligini fosh qilgan bo'lsa, yana bir tarafdan dunyoni Xitoyning vahshiyligiga nazar solishga chaqirdi. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, vatanimizdagi qozoq qarindoshlarimizning ko'plab tutqun qilinishidan keyin
ularning Qozog'istondagi va dunyoning har qaysi joylaridagi urug' tuqqanlari va bola chaqalari keng ko'lamda ijtimoiy uchur vositalari orqali dunyoga Xitoyning qanchalik vahshiy bostirish elib berayotganligini oshkorlagan bo'ldi. Buning natijasida Xitoy bir tarafdan xalqaro jamiyat oldida rasvo bo'lsa, yana bir tarafdan qozoqlarni qo'yib berishga boshlamoqda. Muhojiratdagi Uyg'ur xalqimizning zamonimizning uchur vositalarini ishiltib, Xitoyning o'z urug' tuqqanlariga yoki oilasiga elib berayotgan inson tasavvur qilg'usiz bostirishlarini oshkorlashini va bu orqali dunyoning diqqatini Xitoyning bostirishlariga tortishini umid qilamiz. Bu kichik farzandimiz shunday xitob qilgan. Nazarboyev bova, Xitoylar dadamni qaytirib bersinchi. Men angladim, dadam turmadi ekan. Dadam bir oygacha kelsa yaxshi bo'ladi. Apam yig'lasa yuragi og'riydi. Meningmi yuragim og'riydi. Biz yolg'iz turyapmiz. Biz qanday qilamiz? Biz ijara uyda turyapmiz. Dadam yo'q. Dadamni tutib olganlarni uradigan odam bo'lsa, Alloh taolo dadamni ko'rib turyapti-ku. Turmada turayotganligini ko'rib turyapti-ku. Men darsga ketishim kerak. Nazarboyevda papamni qaytarib men esladim, papam turmada o'tirgan. Papam bir ayda kelsa yaxshi bo'ladi. Mamam jilasa yuragim, men yuragim og'riydi. Mamam jilasa. Qaytamiz. O'zimiz jangga turib o'tiramiz. O'zimiz kvartiradamiz. Papamiz yo'q. Sevranaga qutqarmış mamamdı. Suratlı adam buldu. Mamam olduğunu biliyorum. Allah'tan babam korudu. Ne turmada oturgan eshitibdir. Ben eshitaman. O gitti. Sabahqa boraman. Hörmətli televizor görüşlər, şuna qılıb bugün xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. Ətiki xəbərimizi görüşkücə sizlərni Cənab-ı Allah tapşırırıq. Şuna qılıb proqram axırda ekran arxasındakı barlıq xidmətdaşlarıma köpdən köp rəhmət edirəm. Assalamu alaykum və rahmetullah.